O'qishim qolib ketdi, lekin buni qoldirmadim. To'g'ri, hozir hech kim tanimas, videolarim ham reykda yurmas, yokida million millionlab obunachilarim yo'qdir, yokida sizlarga yoqadigan донатерский akkauntim yo'qdir. Lekin ishonamanki, siz поддержка qilishingiz uchun bularning hech biri kerak emas. Ko'nglida zarracha bo'lsa-da ezgulik bor inson hech qachon akkauntga yokida mansabga qarab baho bermaydi. Agarda siz ham akkauntga qarab baho bermasangiz, obuna bo'lib, kommentariyaga o'z IDingizni yozib keting. Do'stona yokida kontent uchun lobbi o'ynamoqchi bo'lganlar obuna bo'lib, Telegramdan bemalol yozishlaring mumkin. To'g'ri, akkauntim bot bo'lishi mumkin, lekin друзья mga odamlarni hech qachon saralab qo'shmayman. Shunchaki друзья tashlaganlarning hammasini qabul qilib qo'yaman. Shunday ekan, obuna bo'lib, bemalol друзья tashlashingiz mumkin. Beni bırakıp gitme bir yere. Gidersen unutursun. Dilerim.